Toshkent telekanalida sayyor kamera. Yomg'ir mamlaqa jalala bo'ladigan bo'lsa, qilingan 10 milliard so'm u havoga uchib ketadi. Har oy borib to'lashga ham bezillab qolganman. Borib urushib kelishim kerak o'shandagilar bilan. Mana oyma-oy pulimni to'lab boraman. Xo'p, mayli undirib olisha olmagan bo'lsa, nimaga men to'lashim kerak? Men o'zim Barat xo'jani mana 6 yildan beri o'zim dasturga qo'yaman. Pul chiqara olmaymiz. O'z tumanda eng rasvosi ham Barat. Chaqiramiz kelishadi, ponto qolib ketishadi. U ham kelishi kechasi kelishadi. Говорят, на втором этапе. Ну, второй этап в каком году будет, неизвестно. Mana siz hozir yana va'da beryapsiz bizga. Demak, va'da bermayman. Верить мы привыкли и верим, но каждому терпению приходит ведь конец. Sayyor kamera. Mirobod tumani Barotxo'ja mahallasi Munis 3-tor ko'chasida istiqomat qiluvchilar telefon orqali bizga murojaat qilib, bizning ko'chalar asfalt ko'rmaganiga necha yillar bo'lib ketgan. Ishonmasangiz ahvolini kelib ko'ring, tasvirga oling deyishdi. Shaharning markaziy tumanlaridan birida ahvol unchalik ham og'ir emasdir degan o'yda manzilga yo'l oldik. Afsuski o'ylaganlarimiz, ko'rganlarimiz bilan bir-biriga mos kelmadi. Munis 3-tor ko'chasining ayanchli ahvolini ko'rib, poytaxt mahallasida yurganimizga o'zimiz ham ishonmay qoldik. 5 yildan beri kamida oxirgi payt eshitib dasturga tushirilgan qilamiz. Yolg'on bo'lmasa 3 yil oldin yanvar oyida qish payti kelib chalapaloq ketishdi bu tomonlarni. Yamab ketishdi, yag'ini bilan to'lab ketishdi. Bu ham qish payti. 10-15 ga sovuq payt qilib ketishdi. Endi mana ahvoli o'zingizlar ko'ryapsizlar. Bolalarimiz mahallada yoshlar ko'p, bolalar ko'p. Yomg'ir yog'sa iloji yo'q ko'cha chiqishi. Shunchalik iloji yo'qki, muammosidan barcha bo'lyapti mahallamiz. Mahalla bu davlatimizning bir nimasi bo'ladi? Bo'lagi albatta. Mahallamizdan boshlanadi shaharlar. Keyin odam mahallamizga baho beradi. Mahallani o'zingizlar ko'ryapsizlar. Hokimiyatga borgansizlarmi? Hokimiyat albatta biladi, bizani biladi. Dasturga kiritilgan qilamiz. Lekin 5 yildan shu ahvol. Deputatlar saylagan paytlarimizda albatta mahallamizga kelishadi. Qilamiz, buni qilamiz, momosini ichamiz deyishadi. Ish bitgandan keyin mana bunaqa ahvol. Bozordan narsa olib kelamiz, taksida kelamiz. O'sha shoferlar aytadi, "Voy, shunaqa ham yo'lga anaqa qilasizlarmi?" Hech kim aytmaydi, shahar bu shahar mahallasi. Hech bir o'xshamaydi shunaqaga. Remont bo'lgan hovli o'sha chiqindilar demaymiz, stroymateriallarni olib, o'sha yerga tashab, ozgina bo'lsa ham yamoli yamalsin deb anaqa qilishadi. Endi men hozirgi yomg'irchilikda ko'rdingiz. Endi shunaqangi bizda bu yerda yurib bo'lmaydigan darajada edi. Shu mashina o'tsa bo'lardi, o'zimiz boshqa bir sekin-sekin chetdan o'tdik bolalar bilan. Bolalarni o'shanaqa payti ko'chaga chiqara olmaymiz. Chunki chiqqandan keyin bir ahvol bo'lib keladi. Bu yerda istiqomat qiluvchi xonadon egalari imkon qadar asfaltning o'ydim-chuqur joylarini to'ldirib, mashina va piyodalar harakati uchun qulay sharoit yaratishga urinishmoqda. Biroq bu kabi ishlar bilan yo'l sifatini, harakat xavfsizligini ta'minlab bo'lmasligi barchaga kundek ayon. Aholining arzi-dodi vakolatli tashkilotlarga yetib borayotgan bo'lsa-da, ijobiy yechimdan darak bo'lmagach, ular nima qilishlari kerak? 2017-yil avgust oyida 1-avgustda deyishdi. Sizlarga kelib, mashina kelib, hammasini chiroyli qilib beradi ko'chalarni degan joyda odamlar mana shu hozir endi remont qilinyapti-yu. Butun shag'al bormi, anaqalar bormi, hammasini yig'ilgan edi. Uydan chiqqani. Hech narsa bu yerda qolmagan edi. Hammasini tozalab, ko'cha chiroyli bo'lsin deb tozalab qo'yishgan edi. Hech narsa bo'lmadi. O'sha 2017-yil oxirida faqat ko'chani boshini ikkita xonadonmi, o'shani ham chala-chulpa qilishgan. Ozgina o'sha teshik joylarni yamashgan. Unaqa yo'q. Biz yana bordik murojaat qilgan mahallaga murojaat qilgani borganimizda, ana bo'ladi, mana bo'ladi deyishgan edi. Ko'rdik, bo'ldi, faqat bizani mahallamiz emas, Naryo mahalla bo'lgan edi. O'tda ham faqat yamashgan. Bilasizmi, mana shu bitta kalaskani o'tadigan ahvolda qilishgan. Ozgina joy. Bo'lmasa ko'cha katta-yu. O'shanaqa ham qilishmagan. Верить мы привыкли и верим, но
каждому терпению приходит ведь конец. Да. А обращаться дальше некому. Мы только вот обращаемся в Махалинский комитет. Махалинский комитет тоже что-то так, в общем-то... Постарается, да? Да, не, они только тоже говорят, что вот-вот мы поможем, постараемся обращаться, но однако же все это остается на нулевом варианте. Mahallaga murojaat qildik, hokimiyatga murojaat qildik. Bo'ladi, qo'yilgan dasturga qo'yilgan. Mana ertalab ham mahalla komitetiga telefon qildik. Bo'ladi, bu yil bo'ladimi desak, bo'ladi deyaptilar, и все. Qaysi yili? Balkim keyingi yil, balkim 10 yildan keyin. Unaqa mana shu oyda bo'ladi degan gap hali eshitmadik. Ayni shu masalaga mas'ul bo'lgan Mirobod tuman obodonlashtirish boshqarmasi boshlig'iga mikrofon tutdik. Mahalla raisi aytgan bilan bu hammasi pulga, mablag'ga bog'liq. Hozir mana pul qoldirilayotgani, tumanlarda pul qoldirilishi boshladi bu yildan. Mana o'shani hisobiga hozir qanchadan qancha ko'chalar bo'lyapti. Bu agar taklif tasdiqlansa, men o'zim Baratxo'jani mana 6 yildan beri o'zim dasturga qo'yaman, pul chiqara olmaymiz. O'z tumanda eng rasvosi ham Baratxo'ja. 73-yilda qilingan ekanda bu asfalt. O'shandan keyin bo'lmaganda. O'z mana shunaqasi aylanib chiqsangiz, kanal bo'ylari bu sog' joyi yo'q. Ichki ko'chalarda asosan. Ichki ko'chalar, hammasi. Ichki ko'chalar va mana shu mahallada ko'pchiligi uyga kiradigan joylar уже tuproq ham chiqib ketgan, loy botqoq. Va ancha faqat shu katta summaligi uchun hech aniq qila olmayapmiz-da. Shu 7 milliard endi bunga buyurgisiga qo'shganim men 3 milliard latoklari bilan qo'shganman. Shu mahallaning ichidan suv chiqib ketadigan bo'lishi kerak. Mana hozir ko'ryapsiz, toshqin qanaqa bo'lib yotibdi mahallalarda. Endi o'shan konkretni bitta latok bilan qilmasangiz, u asfalt qilgani foydasi yo'q. Asfalt ustidan hamma suv yog'iladi, ikki tomonga xonadonga qarab yugurib ketadi. Keyin yana yugurib kelasiz, uyimga suv toshib ketdi deb. Endi biz lekin men sizga hozir so'z bera olmayman, palon vaqt qilinadi. Endi men o'z harakatim bu yilga. Bu hokimning ham harakati. Ular biladilar endi. Tuman hokimligining mablag'i yetmaydi-da, to'g'rimi? Ha, mablag' yetmaydi. Bu katta summa. Ajratilgan o'zi juda ham bu ham o'zi bir 30 milliardlik berilgan mana tumanga. Bu yerda bizning 10 ta ko'chamiz, 2 ta mahallamiz kiryapti. Bu общий 22 milliardlik hozir asfalt bo'ladi bu yil. Baratxo'ja yo'q-da, lekin to'g'ri. Baratxo'ja yo'q. Baratxo'jani aktlarini hammasini qilib, birma-bir qadam o'zim дорожный inspeksiyam bor. O'sha bilan o'lchab yozib berganmiz hammasini. Ular endi pul ajratsa juda ham zo'r bo'lar, chiqib ketardi. Eshitganingiz kabi Baratxo'ja mahallasi yo'llari ahvoli og'irligi bo'yicha birinchi o'rinda turar ekan. Bu ko'chalar nega yillar davomida asfalt qilinmayotganiga hech kim tushunmayapti. Tuman obodonlashtirish boshqarmasi raisining gapiga qaraganda, asfalt qilish uchun kerakli mablag' summasi juda ham katta. Birgina Baratxo'ja mahallasining taxminan 18 kilometrga teng nobob yo'llari binoyidek ko'rinishga kelishiga sarflanadigan pulga hamin qadar ikkita mahallani asfaltlash mumkin ekan. Biroq bu yo'llarni asfalt qilishga ko'p pul ketar ekan deb o'tirgan bilan ish bitmaydi. Ilojisini qilib, imkoniyat qidirish kerak. Hozirda aholi ko'chalari asfalt qilinishi umidi bilan yashamoqda. Aholining asosiy murojaati hisoblangan yo'l masalasi yechimi gumon bo'lib qoldi. Mana shu holat bilan uzviy bog'liq bo'lgan yana bir masala. Ichimlik suv quvurlarini ta'mirlashga mo'ljallangan quduqlar ham anchayin ta'mirtalab ko'rinishga kelib qolgan. Birgina Munis 3-tor ko'chasining o'zida 3 ta quduq yaroqsiz ko'rinishga kelib qolganligini qanday izohlash mumkin? Bu ahvolda ularning ichidan o'tgan quvurlarga ham ziyon yetmaganiga ishonish qiyin. Водоснабжение вот в некоторых колодцах протекает. Я не раз обращался. Это несмотря на то, что колодец находится от меня далеко от моего дома, но я всегда обращался с службам водоканала. Но они не раз приходили сюда и что-то делали. Но в итоге, получается, результатов никаких нету. Как протекала вода у одного вот дома из колодца. Причем вода уходит, это государственная, это до счетчика. Питьевая? Питьевая до счетчика, это государственная. Но почему-то никто не реагирует. Mahmud tomon o'zi ko'rayotgan bo'lsangiz, suhbat tashiganiga 15 yil bo'ldi. Chaqiramiz, kelishadi, pon qoqib ketishadi. Ular kelishi kechasi kelishadi. Turmasi almashtirmaylar, qilamiz, dastur kiritilgan,
buni muomala xalqlarimiz ishladi. Mana suv oqqanda nima bo'ladi? Suv oqqanda odamlar uyga kiryapti. Bu katta zarar. Uyga kirayotgan oqimi pasayyapti. Boshqa xonadonlarga. Mana kecha ketishdi, mana ahvol ko'rib turibsizlar, mana xonalar turibdi. Lekin bu yana uzoqmi 3 kun boradi. Yana tekshiradi, ya butun mashina ko'chamizni so'shadi. Mana shu odam uyi charchab ketdi shu tozalov suvdan. Aholi quvur va ichimlik suvi muammosi 10 yillardan buyon davom etib kelayotganligini ta'kidladi. Shu bois bu masala bo'yicha tuman suvoqava korxonasiga emas, balki davlat suv inspeksiyasiga xabar berdik va manzildan qaytdik. Umid qilamizki, aholining muammolari tegishli tashkilotlar tomonidan o'rganib chiqiladi va ijobiy yechim topiladi. Sayyor kamera. Fuqaro Ma'mura G'aniyevaning tabiiy gaz iste'molidan qarzi yo'q, lekin qarzdorlar qatorida. Xo'sh, bunga sabab nima? Gazimizni bizada 15-yilda tekshiruv bo'yicha kelishdi. O'shanda inspektor keldi. Gaz inspektori bo'yicha mana shu gaz uzuvchilar, qarzdorlik bo'yicha uzuvchilar kelishdi. Kelib gazimni uzib ketaman deyishdi. Shunda men gazimda meni qarzim yo'q umuman. Kvitantsiyalarimni olib chiqdim. Mana kvitantsiyalarimni ko'rsatdim. Kvitantsiyalarim bo'yicha yil oxirigacha bekitganman. Umuman meni qarzim yo'q desam, ular aytishdiki, o'tda umuman pulingiz yo'q shotingizda deyishdi. Nimaga shotimda pulim yo'q? Men axir inspektor kelganda yil bo'yicha bekitardim. 14-yillikini ham yil bo'yicha bekitganman, 15-kini ham bekitganman. Desam, yo'q, 14-yillik ham, 15-yillik ham qarzi umuman puli yo'q deyishdi. Bu uyda istiqomat qiluvchilar gaz iste'moli uchun kishi boshiga to'lov qilishar ekan. Shu bois oila a'zolari yil boshidayoq barcha qarzdorlikni oldindan to'lashga odatlanishgan. 2014 va 2015 yillarda ham tarif bo'yicha Olmazor tuman gazning hududga mas'ul noziriga 4 million so'mdan ortiqroq to'lov qilishgan. Tegishli hujjat, ya'ni kvitantsiyani ham muhrlatib olishgan. Lekin oradan qanchadir vaqt o'tgach, xonadon egalariga gaz iste'molidan katta miqdorda qarzdor ekanliklari aytilgan. Keyin men qizim bilan bordim o'sha gaz ta'minoti bo'yicha anaqaga bordim, idorasiga bordim. Keyin borib ko'rsatdi. Keyin anaqasida kompyuterda ko'rilsa, qarz rostdan ham 14-yildan kelayotgan ekan. Keyin qarasam, umuman puli yo'q. Keyin o'sha yerda inspektor Hidoyatova Nodira inspektorimizni ko'rib qoldim. Shunda so'radim, nimaga meni pulim yo'q, nimaga tushirmagansiz desam, boshqa shotga tushib ketibdi. 10 kun sabr qiling, men sizga to'g'rilab beraman dedi. Shu bilan qaytarib yubordi. Keyin uyga kelib anaqa o'tirib o'zimcha o'yladim, nimaga bu meni haydab yubordi? Agar nima bo'lganda yetardi. Keyin yana boshqatdan bordim. Boshqatdan borib anaqa qilsam, rostdan ham umuman pulim yo'q ekan. Keyin boshqa hisob varaqqa ham tushmagan ekan. Keyin nima qilib idorasiga kirdim, boshliqlariga kirdim. Shunaqa desam, ular aytishdiki, Hidoyatova Nodirani chaqirishdiki, o'zing aybingni o'zing bekitgan ma deyishdi-da, kvitantsiyalarim hammasini o'ziga otib borishdi. O'sha vaqtda necha pul qarzdorlik bor edi bo'yinda? O'sha vaqtda o'zida 14-yilligi mana 2 million 434 ming edi. 15-yilligi mana qancha? 2 million 164 ming so'm qarz bor edi. Hozirgi paytga kelib o'sha bu shotimiz 6 millionga yaqin bo'lib qoldik. Ma'mura G'aniyeva tabiiy gaz iste'moli uchun to'lagan pullarini sobiq nazoratchi inspektor Nodira Hidoyatova o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuborganligi huquq-tartibot idoralari tomonidan aniqlanadi. Bu kabi holat birgina Ma'mura G'aniyeva bilan emas, balki yana 10 ga yaqin fuqarolarga nisbatan sodir etilganligi sud idorasida o'z isbotini topgan. Shu o'rinda sayyor kamera murojaat egasi taqdim qilgan hujjatlarga ko'z yugurtirdi. 2017-yilning 23-fevral sanasida jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudida ko'rilgan ish hujjatlarida sudlanuvchi Nodira Hidoyatova 2008-2015-yillar oralig'ida Olmazor tuman gaz foydalanish xizmatida nazoratchi lavozimida ishlagan. Namuna mahallasida istiqomat qiluvchi fuqarolardan tabiiy gaz iste'molidan mavjud qarzdorlik uchun 58 million so'mdan ortiq mablag'ni yig'ib,
Undan 9 million 213 ming so'mnigina Olmazor tuman gaz foydalanish xizmati hisob raqamiga tushirib, qolgan mablag'larni o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuborgan. Shuningdek, u lavozimidan ozod qilinganidan so'ng ham muqaddam o'ziga biriktirilgan hudud aholisidan yig'imlarni undirishda davom etgan deyiladi. Sud hukmiga ko'ra, Nodira Hidoyatovadan Olmazor tuman gaz foydalanish xizmatiga va jabrlanuvchilarga yetkazilgan zarar undirishi belgilab berilgan. Lekin ayni vaqtda sudlanuvchining yetkazilgan zararni qoplashga imkoni yo'qligi sabab tegishli qonunlarga ko'ra unga nisbatan undiruv bekor qilingan. Majburiy ijro byurosi esa o'z vakolatidan kelib chiqqan holda xonadon egalaridan qarz summasini talab qilmoqda. Majburiy ijroda menga har doim kelishaveradi. Mana qog'ozlari bilan gazingizni uzamiz, shuncha qarzingiz bor, to'lang deyishyapti. Men hamma yoqqa bordim, qog'ozbozlik. Nechta javob xati, mana javob xati. Javob xatlaridan bitta foyda yo'q-ku menga. Mana qancha qog'ozlar hamma majburiy ijrodan ham bor, hammaligida bitta gap. U ayoli umuman hech narsasi yo'q undirish uchun deb meni bo'ynimga shuncha qarz ilib qo'yishdi. O'zinglar to'laysizlar deyishyapti. Gaz ta'minoti o'zini bo'yniga olsin bu qarzni, menda umuman shotimdan bu pullarni olib tashashsin. Mana oyma-oy pulimni to'lab boraman. Xo'p, mayli undirib olisha olmagan bo'lsa, nimaga men to'lashim kerak? Xullas, Ma'mura G'aniyeva bir necha yildan buyon to'lagan puli uchun yana qarzdor ekanligini tushunmay hayron va sarson. Idoralarga borib, o'sha kassaga borib to'layman. Har 10-chislogacha borib to'layman. Borib to'laganda endi baribir shu anaqani ochgandan keyin, kompyuter ochgandan keyin qarz chiqib keladimi? Ha, sizni shuncha qarzingiz bor ekan. Shuncha qarzingiz bor ekan, men bir oykini yozmayman deydi. Men urushib talashib, meni qarzim emas. Men to'lamayman umuman bu qarzni deb bir oy qilib zo'rg'a bir oykini yozdirib kelaman. Meni asabim chizim. O'sha ana qilaman deb har oy borib to'lashga ham bezillab qolganman. Borib urushib kelishim kerak o'sha yerdagilar bilan. Bu holat bo'yicha Mirzacho'l 14-xonadonni to'langan pullari tushmagan Hidoyat va Nodira tomonidan olingan bo'lib, bu ish bo'yicha sudga oshirilgan ishlari u to'lab berish majburiyati o'z bo'yniga olgan. Sobiq inspektorimiz hozirgi paytgacha to'lab bermagani aniqlandi hozir. Bu masala bo'yicha yana o'rganib, yana javobini aytamiz. Men kassada bo'lib duch kelayotgan to'siqlar qanaqa yechim topadimi? Yechim topadi, xudo xolisa. Bu rahbariyatga yetkazamiz buni. Uni ko'rib chiqib, qo'llaridagi qarorlari bo'yicha shuni kompyuterga belgilab, buni hozirgi undirilguncha tegmasligiga, ularni bezovta qilmasliklariga aniq qilamiz. Aholiga nisbatan chora ko'rib beramiz. Olmazor tuman gaz foydalanish xizmati vakili murojaatchimiz duch kelayotgan masalaga yechim topilishiga va'da berdi. Sayyor kamera Chuvalachi mahallasi 14-xonadonda istiqomat qiluvchilarni bezovta qilayotgan yana bir tashkilot Majburiy ijro byurosiga ham bordi. Ular ham Ma'mura G'aniyevani qiynab kelayotgan masala yechimi borasida o'z maslahatlarini berishdi. Toki qarzdorlik xonadon hisobidan yechilguniga qadar uy egasi bezovta qilinmasligi aytildi. Muhimi, murojaatchimizning muammosi yaqin orada ijobiy yechim topadi. Sayyor kamera. Yunusobod tumani 17-mavze Qadrdon mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi ota-onalar bolalari ta'lim oladigan 122-maktabga olib boruvchi yo'l holatining ayanchli ko'rinishidan norozi bo'lib, sayyor kameraga murojaat yo'llashgan. Ma'lum bo'lishicha, maktabga olib boradigan yo'l ko'p qavatli uylar va Toshkent shahar 3-son tumanlar aro teri tanosil dispanseri oldidan o'tar ekan. Дороги очень ужасные, везде камни, во всех сторонах щебень летит. Потом ирригации у нас нету. Не работает, да? Не работает ирригация, нету, весь Юнусабад топит. Вот это когда сильные дожди, невозможно ходить. Здесь садик есть, школа есть. Школа есть, садик, там арык у них тоже заполняется водой. Там раньше большой арык был, помню, и все время была вода шла. Теперь получается, все заливается, прям школа затапливается. Ну, всю ирригацию сломали. Когда дождливые дни. Да, когда дождь. Потом
Вот люди обходят стороной. Ребенок должен идти прямо, он обходит стороной. Нету прямого дохода к этой школе-то. Ota-onalar yuborgan suratlarda yog'in sochinli kunlardagi holat tasvirlangan. Sayyor kamera borgan vaqtda bu yo'llardan chang ko'tarilib turgan edi. Hududda istiqomat qiluvchi aholi tumanda ko'plab obodonlashtirish, yo'llarni asfaltlash ishlari amalga oshayotganiga qaramay, aynan ijtimoiy ahamiyatga molik bo'lgan maktab, bog'cha, kasalxonaga olib boruvchi yo'llar e'tibordan qolib ketayotganidan nolishgan. Люди обращаются, жалуются. Никакого нету вот этого. Сами видите вот это вот условия. Как вот может быть? Куда вот вода наша идет? Куда это асфальт? Машины едут невозможно. На дороге стоит, да, вода, когда после дождя? Да, очень сильно. Особенно возле 22-го дома. Там, посмотрите, что творит. Там полностью все затапливается. Полная вода возле 22-го дома. Возле школы, 22-й дом. Обещают в этом году сделать. Не знаю, обещают, каким этапом неизвестно. Каждый год обещают они. Каждый год уже. 3-й этап, 2-й этап. Говорят, на 2-м этапе. 2-й этап в каком году будет, неизвестно. Год не сказали. Год никто не говорит. Этапно, поэтапно делают. Кусочками ремонтируют. Bu borada tuman obodonlashtirish bo'limi xodimlarini suhbatga tortib, holat yuzasidan izoh oldik. Hozir bu so'ralayotgan ko'cha Toshkent shahar hokimining 269-sonli 19-fevraldagi shu qarorga kiritilgan 4-ilovida ko'rsatilgan ariza va shikoyatlar ish ro'yxatiga kiritilgan. Toshkent shahar yo'l qurilish va ta'mirlash tresti korxonasi tomonidan 2019-yilda ta'mirlash ishlari olib boriladi. Yil davomida. Chunki ish ko'lami hozirgi kunda o'zingiz ko'ryapsiz, ish ko'lami kengayganligi sababli uspet qilish imkoni yo'q hozir. Shuning uchun yil davomida qilib beriladi. Sayyor kamera eng ko'p tilga olinadigan so'z. Vaqt ixtiyori bu lavhamizda ham o'z so'zini aytdi. Umid qilamizki, berilgan va'dalar yaqin kunlar ichida o'z natijasini ko'rsatadi. Yangi o'quv yili boshlanguniga qadar 122-maktabga olib boruvchi yo'llar tekis va ravon bo'ladi. Shu jumladan 3-sonli tumanlararo teri tanosil dispanseri va 554-bog'chaning kirish yo'llari ham asfalt qilinadi. Sayyor kamera. Uchtepa tumani 24-mavze vatanparvar mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 13-uydan yo'llangan murojaatda aholi uylar atrofidagi ahvoldan juda ham uyalishlarini bayon etishgan. Manzilga borib aholining e'tirozi o'rinli ekanligiga guvoh bo'ldik. Tasvirga olish davomida shu yerda istiqomat qiluvchi ko'plab yoshi ulug' onaxonlar nabiralari uchun sport maydonchalari, o'yingohlar yo'qligidan e'tiroz bildirishdi. Yo'l to'g'risida gapirganman. Hokimlarning oldiga ham, hamma yo'lda, majlislarda nimalarga, yangi bo'lgan nimalarimizga ham gapirganman-da. Shu mahallamizni, bizning ko'chalarimizni asfalt qilib bersa, bolalarimiz ko'p, loylarni bor, uyga kirishadi. Mashinalar yursa hamma yo'q suv botib, suv ichida yuriladi. O'sha to'g'risida necha yildan beri chiqib gapiraman. Ko'chib kelganimdan beri birorta tuzatadigan joy yo'q. Hamma yer buzilib yotibdi. Mana bolalar o'ynaydigan joylar yo'q. Ozgina chiqib o'tirsak, turpoq ko'tarilib ketadi. Bolalar bir-birini quvlagan. Mana 20 yildan beri shu yerda damkon bo'lib ishlayman. Biza shuncha yillardan beri faqat deputatimiz keladi, mahallamizmi, hammasiga aytamiz. Bolalarimiz uchun birinchi o'yingoh qurib beringlar. Bolalarimiz chiroyli o'tirsin. Qarilarimiz uchun bunday o'tiradigan joylar qilib beringlar. Oldimiz chiroyli bo'lsin. Mana kichkina bo'lsa ham agrotimga o'zim gullar ekib qo'yaman. Baxirlar olib o'tiraylik deb. Chiroyli qilaylik, hamma joyda ko'ngildagidek o'tiraylik deymiz. Mana qolgan domlarga hammasiga o'yinchoqlar berilgan paytida kimlardir gapi bilan bizning domga berilmagan. Shu yerda 5 ta dom bolalarimiz kanikulga chiqqandan beri janjal. Tepadagi 4-etajdagi qo'shnim yozyapti, o'zi bitta o'zi yashaydi. Bolalar bitta o'ynamasin deydi. Bolalar qayerda o'ynasin? Ular 13-uy hovlisida mavjud noqonuniy qurilmalar bartaraf etilishini, uning o'rniga dam olish maskanlari, bolalar o'yingohlari qurilishini istashmoqda. Bu tomonimiz mana
ikkita dom bir-biriga qarab turadi. Shunaqa joyda o'tiramiz, biz ozgina o'tirib, sarfantallab bo'lib chiroyli dam oladigan joy bo'lmaydimi? Bizga sharoit chiroyli qilib bersinlar, bolalarimiz chiroyli qilib mana shu joylarni mayli bir chekkaga olsin buni. Bu yerda turmasin. Chiroyli qilib qursa bolalarimiz uchun qilsin mayli. Ko'ngildagidek faqat reja bilan. Sizlar bilan kelishib. Ha, bittasi qilib ketsa 2 yildan keyin bittasi kelib buzmasin de. Menga uchunchi mana shu bolalarim ko'pligi uchun, nevaralarim ko'pligi uchun menga mana shu asfaltlar bo'lib, chiroyli bo'lib, Mamedlarga bolalarimga plashatka bolalarim, bitta meni bolalarim emas, ko'p bolalar bor. Domlar ko'p. 5 ta domning ichida bitta plashatka yo'q bolalarga. Umuman bolalarga o'ynaydigan joy yo'q. Mana bitta qo'shnilar baqiraveradi, bolalaring, nevaralaring ana qilyapti, to'palan qilyapti, baqirib chaqirib bo'lyapti. Mana hamma yerlar yaxshilansa, hamma yerlar porядка bo'lsa, toza bo'lsa, mana bu uylar yo'qotilsa, mana buni buzilganiga 2 yildan oshdi. Buni yo'qotish kerak-da endi. Bir chiroyli qilib qo'yish kerak endi odamlar yuradigan, o'tadigan joyni. Ishlamaydigan joy ber. Ama bize xohlaymiz, bizani ham hamma boshqa yoqlarga o'xshab gullab, yashnab turishini xohlaymiz, davlatimizni, yurtimizni. Atrofni tasvirga olar ekanmiz, rostdan ham chang to'zon ichida yaroqsiz o'yingohda yurgan bolajonlarni ko'rdik. 13-uyning tashqi ko'rinishi, umumiy ahvoli ham havas qilarli emas. Shu bois aholining e'tirozlari o'rinli degan xulosaga keldik. Bu borada Uchtepa tumani hokimligiga murojaat qilganimizda, yaqin kunlar ichida uy atrofida obodonlashtirish ishlari amalga oshirilishiga va'da berishdi. Xullas, sayyor kamera borgan manzillarda muammolar vakolatli tashkilotlar tomonidan yechim topilishi belgilandi. Umid qilamizki, yaqin kunlarda murojaatchilarimizdan xushxabarlar eshitamiz.